Iqtisodiyot va moliya vazirligi taqdim qilgan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 6 oyida davlat byudjeti daromadlari 115.8 trillion so'm, xarajatlari esa 149.8 trillion so'mni tashkil etib, taqchillik 34 trillion so'mga yetgan. Joriy yilning yanvar oyida davlat byudjeti daromadlari 16 trillion 159 milliard so'mni, xarajatlari esa 21 trillion 926 milliard so'mni tashkil etgan. Byudjet daromadlari va xarajatlari o'rtasidagi farq 5 trillion 766 milliard so'm. Fevral oyida davlat byudjeti daromadlari va xarajatlari o'rtasida salbiy farq 7 trillion 228 milliard so'mga oshgan. May oyida esa bu ko'rsatkich 3 trillion 816 milliard so'mga tushgan. Iyun oyida davlat byudjeti daromadlari 23 trillion 233 milliard so'm, xarajatlari esa 27 trillion 879 milliard so'm bo'lgan. Salbiy farq esa 4 trillion 646 milliard so'm bo'lgan. Umumiy hisobda o'tgan oylikdagi davlat byudjeti taqchilligi 34 trillion 49 milliard so'mni tashkil qilgan. Taqqoslash uchun o'tgan 2023 yilning 1-yarim yilligida davlat byudjeti defitsiti 26.8 trillion so'mni tashkil etgan.